Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Elektron murabbiylarimizni mana obzor qilib o'tamiz. Mana bu 1 tonnalik, uzunligi 180, eni 130, miya motori 2000 miya motor. Ramalari ham juda baquvvat ishlangan. Akkumulyatori 6 dona. Bundan tashqari mana 1,5 tonnalik murabbiylarimiz, mana 500 kilolik, 800 kilolik murabbiylarimiz ham bor. Narxlarga keladigan bo'lsak, narxlari 9,5 milliondan 15 milliongacha bor. Naqdga, kreditga xarid qilishlaringiz mumkin bemalol. Mahalla tomonidan kredit 17,5% kreditga ham xarid qilishlaringiz mumkin. Mana bundan tashqari motokultivatorlarimiz, 3 g'ildiraklik mana skuterlar, 3 kishi ketadigan, mana 2 kishi ketadigan. Bundan tashqari mana benzinlik murabbiylarimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz Buxoro viloyati, Kogon tumani, Kogon shahar tomondan kelaverishda mana Farzona to'yxonasini to'g'risida joylashgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 022 60 74. To'lovlarimiz naqd pul, kredit, imtiyozli kredit, 17,5% mahalla tomonidan bo'ladigan kredit, bank orqali farqi yo'q. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Bundan tashqari pensioner inson bo'lsa ham shuni nomiga ham kredit qilib bemalol olsa bo'ladi. Mana o't o'tkazadigan apparatlar har xili bor. Mana bundan tashqari mana skuterlarimiz har xil skuterlar narxlari 4 milliondan boshlab 7 milliongacha bor. Mana motokultivatorlar. Motokultivatorlarning narxi ham 4 milliondan boshlanadi, ot kuchiga qarab 13 milliongacha bor. Zakaz asosida ham boshqa motokultivator, boshqa skuter, benzinlik murabbiy keltirib beramiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqinglar. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'taman. Manzilimiz Buxoro viloyati, Kogon tumani. Kogon shahar tomondan kelaverishda mana Farzona to'yxonasi to'g'risida joylashgan. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin.